Hamma ga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Albatta kayfiyatlar a'lo darajada degan umiddaman. Avvalambor do'stlar, Ramazon bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun do'stlar qarshingizga qaynoq xabar bilan chiqdim. Bilasizlar, 69 ni internetda bir qancha videolar tarqaldi. O'tgan videomda X ning sudi haqidagi videomda aytib o'tgandim. 69 haqida video chiqarishimni do'stlar, bugun vaqt topdim. Ishonasizmi? Hozir ishdan keldim va do'stlar, bu qaynoq xabarni sizlarga tezroq yetkazish niyatida videoni tayyorlashni boshladim do'stlar. Do'stlar, ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, internetda bir talay videolar tarqala boshladi 69 haqida. Do'stlar, 69 tomosha qilishga borgan beysbol kubogida 69 ga muxlislar tarafidan haqoratlar va so'kishlar aytilganligini ko'rgan bo'lsangiz kerak videolarda. Va do'stlar, 69 ni 3-4 kishi tarafidan tayoq yegani ham videolari tarqalib ketdi internetda. Bularni ham ko'rgan bo'lishingiz kerak. Va do'stlar, voqealar qanday kelib chiqqanini bilmagan bo'lishingiz mumkin. Men esa do'stlar, bu voqealarni bir boshdan sizlarga tushuntirib beraman. Do'stlar, videoni bugun tayyorlay olmasam kerak, ya'ni bitira olmasam kerak, chunki bitirgan vaqtim O'zbekistonda soat ancha kech bo'lib ketadi va do'stlar, hamma uxlagan bo'ladi. O'shaning uchun menimcha videoni ertaga ko'rishingiz mumkin. Qalunda do'stlar, men vaqtni o'tkazmasdan 69 haqidagi qaynoq va yangi xabarlarni sizlarga yetkazay. Qalunda biz videomizni boshladik. Meksika birinchi marta yarim finalga chiqish uchun Puerto Rikoni tarixiy qaytish bilan mag'lub etdi. Tekashi 69 nomi bilan ham tanilgan reper 69 juma kuni Florida shtatining Miami shahridagi Lawn Depot parkda bo'lib o'tgan Jahon beysbol klassikasi chorak finalida Meksika va Puerto Riko o'rtasidagi o'yinda qatnashdi va ba'zi muxlislar bilan tortishib qolganida boshiga piva shishasi kelib tegishiga sal qoldi. Haqiqiy ismi Daniel Hernandez bo'lgan reper 69 Meksika bayrog'ini hilpiratib turgandi va uni yoqtirmagan ba'zi Puerto Rico muxlislari unga piva shishasini uloqtirishdi va piva shishasi uning yonidan uchib o'tgan tasvirlar kameraga bu shaklda qayd qilindi. Videoning o'ng burchagida qizil kiyim kiygan odam piva idishini uloqtirayotganini ko'rish mumkin. Xabar qilinishicha 26 yoshli Hernandez janjaldan ko'p o'tmay park xodimlari tomonidan boshqa joyga ko'chirilgan. Videoni baham ko'rgan beysbol jurnalisti Aaron Laytonning aytishicha, voqea 69 ni yoqtirmagan boshqa insonlar tomonidan sababsiz holda tortishuv boshlanganligini aytib o'tdi. Rapper Tekashi 69 seshanba kuni Janubiy Floridadagi sport zalining hammomida bir guruh hujumchilar tomonidan pistirmaga uchragandan so'ng kasalxonaga yotqizilganligi tasdiqlandi. Asl ismi Daniel Hernandez bo'lgan 26 yoshli rapperning advokati Lens Lazaroning so'zlariga ko'ra, yuzi va ko'kargan joylari, jarohatlangan joylari borligi aytilmoqda. Lazaroning aytishicha, reperga La Fitness gimnastika salonining saunasi ichida va tashqarisida 3 yoki 4 kishi hujum qilgan. Lekin u qarshilik ko'rsatishga uringan bo'lsa-da, uni kaltaklashgan. Uning yuzida jarohatlar va ko'karishlar bor edi, deb o'tdi Lazaro. Advokatning aytishicha, jinoyatchilar tartibsizliklarni va shovqinlarni eshitib voqea joyidan qochib ketishgan. Lazaroning so'zlariga ko'ra, o'sha zahoti Janubiy Florida politsiyasi chaqirilgan va Hernandez tez yordam mashinasida mahalliy kasalxonaga yetkazilgan. Hozircha reperning kasalxonada qolishi noma'lum. Lazaro TMZ nashriga bergan intervyusida Hernandezning himoyaga, ya'ni qo'riqchilarga ega bo'lishini ta'minlashni rejalashtirayotganligini aytib o'tdi. Chunki 69 2020 yil aprel oyida federal qamoqxonadan ozod etilgandi. Hernandez 2019 yilda 9 ta ayblov, jumladan reketlik, giyohvand moddalar savdosi va o'qator qurollar bilan bog'liq jinoyatlar bo'yicha hibsga olingan va 2 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Uning Nine Bloods to'dasi bilan aloqasi va o'rtalarida bo'lib o'tgan nizo va tortishuvlar sababli Hernandez o'z sheriklarini qamoqqa tiqish uchun federal amaldorlar bilan hamkorlik qilgandan keyin qisqartirilgan qamoq jazosini olgan edi. Sudya reperni namunali mahbus deb atagandan so'ng u COVID-19 xavotirlari tufayli muddatdan oldin ozod qilingan edi. Twitterda tarqalib ketgan videoda Hernandezga hujum qilganlardan biri
rasmga oling. Men endi mashhur bo'laman deya gapirganligini va yana bir videoda qonga belangan Hernandez sport zalidan chiqib ketayotganligini tasvirlangan. Bir nechta ommaviy axborot vositalarining xabarlariga ko'ra, Hernandez juma kuni Miami'dagi beyzbol stadionida mast bo'lganligi va muxlislarni bezovta qilganligi uchun haydab chiqarilganligini ham aytib o'tdi. Va do'stlar, boyna aytib o'tganimdek ko'rishingiz mumkin. Men boynak basketbol kubigidan oldingi videolarni ko'rishingiz mumkin do'stlar. Ya'ni o'yindan oldingi videolari bu do'stlar. İçiyotgan ekan, ichkilik ichiyotgan ekan va do'stlar o'yin davomida ichkilikni ichib mast bo'lib qolgan holda muxlislar bilan tortishib ketgan ekan do'stlar. Ko'rishingiz mumkin do'stlar, o'yindan oldin qanday trizvi, ya'ni xushchaqchaq hamma bilan gaplashib o'zini muxlislari bilan rasmlarga tushib, selfilar qilib, shunaqa qilib yurgan bir vaqtda, keyin mast bo'lib qolgandan keyin do'stlar, butun hamma narsa janjallar o'rtaga kelib chiqdi do'stlar. Ichib o'zini boshiga janjal sotib oldi desek, g'alva sotib oldi desek noto'g'ri bo'lmaydi do'stlar. Endi do'stlar, meni fikrimga kelayotgan bo'lsak, boynagi beyzbol joyida, ya'ni beyzbol stadionida bo'lib o'tgan tortishuvlarda 69ni men umuman haqli deb bilmayman. Chunki orada odamlarni tinchini buzdi, ya'ni o'yinni tomosha qilayotgan tomoshabinlar tinchini buzgan holda ko'rdingiz. Setkalarga chiqmoqchi bo'lib, juda ham mast bo'lib o'zini nima desam ekan boynagida o'zini bosa olmay qolganini hamma ko'rdi do'stlar va bu uchun do'stlar albatta 69ni qilgan qattiq harakatlarini noto'g'ri deb bilaman do'stlar. Odamga o'xshab borib tinchgina o'tirib tomosha qilib qaytish kerak edi do'stlar. Va ko'rganingizdek mashinalar turar joyida ham juda ham janjallar qilib, odamlar bilan tortishib, o'zini qanday nimalar harakat qilayotganlarini tushunmay qolayotgan darajada ichganligi uchun bunday qiliqlar qildi do'stlar. Va do'stlar, Floridada bo'lib o'tgan voqeaga kelayotgan bo'lsak, 69 ni do'p postlashgan kishilarga kelayotgan bo'lsak, do'stlar, 69 bir tarafdan o'ziga o'zi sotib oladi do'stlar. Internetda juda ham ko'p kishiga katta ketadi. Juda ham ko'p kishiga katta ketadi, sakraydi, men unday qilaman, men New York tixira olaman, men bunday qilaman. Juda ham gaplarida katta ketib gapirishadi do'stlar. O'shaning uchun buni hayoti juda ham xavf ostida do'stlar. Hammaga katta ketib gapirganligi uchun buni ko'rganingizdek ushlab olgan odam bunu qanishni do'pposlashadi. Yaxshi ham do'pposlashibdi. Ya'ni buni to'g'ridan-to'g'ri o'ldirib yuborish ham mumkin edi do'stlar. Ya'ni o'limdan osonlikcha qutuldi desak noto'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni do'stlar, meni videoni ko'rib bitta narsa kallamga o'tirib qoldi. Buni qo'riqchilari bor edi, ahronalari bor edi. Har doim 4 kishi, 5 kishi bilan yurardi. Ular qayerda? Bu birinchisi do'stlar. Ikkinchisiga kelayotgan bo'lsak do'stlar, fitnesda nima bor senga? Fitness zalda nima bor? Shunchalik puling ko'p, shunchalik boy bo'lsang, millioner bo'lsang, o'zing uyingdan qura olmaysanmi? O'zing uyingdan fitness saloni bemalol qurishga qurbiyat etgan odam bo'lsang, fitnessda odamlarning ichida nima bor senga? Shuncha ko'p odamlarga katta gapirgansan, so'kkansan, birovlarni ustidan kulgansan, mazax qilgansan, ba'zilarini kumir bo'lgan reperlarni ustidan qanchalar qotib tashladi masalan. Bularni sanab-sanoga keta olmaysiz do'stlar. New Yorkda qancha reper bo'lsa, hammasini ustidan kulib chiqdi. Ya'ni bularni aytgan odam bunday zallarda yurishi, bunday bemalol harakat qilib yurishi qiyin. Buni aytgandan keyin qo'rqchilar bilan yurish kerak do'stlar. 69 ning hayoti ham xavf ostida. Ya'ni ochiqchasi 69 menga yoqadi do'stlar. Qo'shiqlari masalan meni gazga keltiradi desam noto'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni hayajonlantiradi. Shunday qo'shiqlari bor. Odamni qandaydir eshitgan vaqtingiz ichidan hayajonlanib ketasiz do'stlar. Ulardan masalan Billy, Koda, Gamo ko'p qo'shiqlari bor do'stlar. Va do'stlar, boynagi odamlarga kelayotgan bo'lsak, ularni endi topishsa kerak. Topishgandan keyin bilmadim endi uyog'ini 69 aytadimi yo'qmi, nima ish qilganini ularga. Ular topish qiyin bo'lmasa kerak deb o'ylayman 69 uchun. Ularni albatta topadi degan umiddaman. Lekin ularni o'ldiradimi, nima qiladi uyog'ini bilmadim. Aytib yuborishim mumkin, unga farqi yo'q. Bilasizlar, Instagramda ertaga video qilib chiqsa, ajablanmayman ochiqchasi do'stlar. Chunki bu jinni aytib chiqavoraveradi, mana men shuni bunday qildim, men buni bunday qildim, men urgan odamlarni uyoq qildim, buyoq qildim deb. Chunki bu jinni reper do'stlar. Do'stlar, 69 da bu bo'lib o'tgan voqealar haqida siz o'z fikringizni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. O'sha beyzbol o'yinida bo'lgan voqea haqida o'z fikringizni yozing va do'stlar, bu saunada o'sha fitnessda bo'lib o'tgan voqealar haqida, 69 da do'pposlashgan kishilar haqida o'z fikringizni yozib qoldiring. Ular to'g'ri qilishdimi yoki 69 ni o'ldirib yuborish kerakmidi do'stlar? Buni hammangiz kommentariyaga yozib qoldiring do'stlar. Ya'ni 69 hayoti xavf ostida do'stlar, ochiqchasi, chunki anchadan beri olov bilan o'ynashib yuradi. Ya'ni qamoqdan chiqqandan beri olov bilan o'ynashib yuradi do'stlar.
Yani bu vakiyeler qayerga ketadi ochiqı. Men ham qiziqib qoldim. Har doim qiziqib yuraman o'zi. Qayergacha borar ekan bu CX9 bu qattiq harakatlari bilan deb. Yani birovga o'lim tilash har doim yomon do'stlar. Hech kimga o'lim tilamang o'shaning uchun. Bizni qo'limizdan kelgan narsa faqat tomosha qilish do'stlar. Xabarlarni o'qish va tomosha qilish do'stlar va xabarlarni do'stlar har doim sizlarga o'zim tezlik bilan yetkazishga harakat qilaman. Do'stlar, bugungi video bu yergacha edi. Video sizlarga albatta yoqdi degan umiddaman. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa har doim aytib o'tganimdek, ya'ni har videomda aytib o'tishim shart emas. Do'stlar, buni ortiq o'zlaring tushuninglar, ya'ni kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentariy yozing do'stlar. Qani yangi videolarda ko'rishguncha. Xayr.